Assalomu alaykum, hurmatli O'zlar kanalining obunachilari va mehmonlari. Xush kelibsizlar ushbu videoga va sizlar bilan men Lazbek. Ushbu videoda men sizlarga O'zbekistondan Isuzular narxini ko'rsataman. Hammalari so'ragan modellar bor. Qani demay boshladik. Marhamat qilib tomosha qilinglar. Aqda, agarda sizga O'zbekistondan bironta texnikani yoki mashinani narxi qiziq bo'lsa, shundagina kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda men siz so'ragan texnikani yoki mashinani narxini albatta chiqarishga harakat qilaman. Qani demay boshladik, marhamat qilib tomosha qilinglar. Avvalambor podjeshkalaringiz uchun kattakon rahmat akajonlarim. Sizlarni podjeshkalaringizni har doimgidek oqlashga harakat qilaman albatta. Mana birinchi texnikamiz 2020 yil ishlab chiqarilgan, 30,000 km yurgan. Holati a'lo, pon usti ishga tayyor, hozir ham ishlab turibdi. Ushbu Isuzuni narxini 41,000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 90 597 00 99. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana keyingi texnikamiz holati a'lo, pon usti ishlab turibdi, 2018 yil ishlab chiqarilgan. 90,000 km bor yog'i yurgan. Ushbu Isuzuni narxini 46,000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 99 459 56 45. Holati a'lo, pon usti ishga tayyor. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana keyingi texnikamiz 2016 yil ishlab chiqarilgan. Holati a'lo. 4 yuztalik metan balon o'rnatilgan. Narxini 30,000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 99 814 43 72. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Faqatgina naqdga sotiladi. Mana keyingi Isuzu holati a'lo, 2017 yil ishlab chiqarilgan, 180 000 km yurgan. Ushbu Isuzuni narxini 35 000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 99 553 24 27. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Holati a'lo, 4 gaz balon albatta o'rnatilgan. Mana keyingi Isuzu holati o'rtacha, normal olib yuradi albatta. 6 kurug yurgan, ya'ni 600,000 km. Ushbu Isuzuni narxini 24,000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 99 524 14 08. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana keyingi Isuzu 2015 yil ishlab chiqarilgan, 400 000 km bor yog'i yurgan. Holati a'lo, pon usti ishga tayyor, metan o'rnatilgan albatta. Ushbu Isuzuni narxini 30 000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 99 061 76 05. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana keyingi Isuzu 2015 yil ishlab chiqarilgan, 332 000 km yurgan. 4 yuztalik metan balon o'rnatilgan, holati a'lo. Ushbu Isuzuni narxi 28 000 dollar. Telefon raqamlar 90 964 21 02. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Juda ham ideal sostayaniyada. Mana keyingi Isuzu 2013 yil ishlab chiqarilgan. Holati normal, ideal desak ham bo'ladi. Balonlar 90% metan gaz o'rnatilgan albatta. Ushbu Isuzuni narxini 27 000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 90 232 18 18. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta. Mana keyingi Isuzu 2015 yil ishlab chiqarilgan, bor yog'i 140 000 km yurgan. Ushbu Isuzuni narxini 28 000 dollar deyaptilar, yana kelishtirib beradilar. Telefon raqamlar 91 270 19 19. Qolgan ma'lumotlarni telefon qilib so'rashlaringiz mumkin albatta.
Ushbu Isuzu'nun holati juda ham a'lo desak ham bo'ladi. 2015-yil 140 000 km bor yog'i yurgan. Mana keyingi Isuzu 2016-yil ishlab chiqarilgan, 43 000 km yurgan, holati a'lo. Metan gaz o'rnatilgan albatta. Ushbu Isuzu'nun narxini 27500 dolar deyaptılar. Telefon rakamlar 91-416-02-08. Mana hurmatli Uzan kanalining obunachilari va mehmonlari, ushbu videoni oxirigacha ko'rsangizlar, bu uchun sizlarga kattakon rahmat. Agarda ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bittagina alangali like bilan podyacha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan bo'lsaman, Lazbek xayr, ko'rishguncha. Ushbu videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun kattakon rahmat.